Aydın hayat, aydın hayat. Ya şu keksa barchaga tilaymiz aydın hayat diye. Assalamu alaikum kadirli muhlisler. Yana xonadoningiz mehmonimiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Bugungi kuningiz mazmunli va maroqli o'chdi. Bizning foydamiz tegadi degan umiddamiz. Albatta. Bugun men Dilnoz Azizxonova hamda Oxunjon Ibodov bilan birga xizmatingizdamiz. Albatta. Qadrli muxlislar, ana endi aytib o'tishimiz kerak, bizni nafaqat teleekran orqali, balki ijtimoiy tarmoqlar orqali ham tomosha qilishingiz mumkin. Mana ekranlaringizda namoyon bo'ldi. YouTube, Instagram, Facebook orqali hozirdan boshlab translyatsiya boshlandi. Bizni tomosha qilish uchun sizda sabablar yetarli. Bahona qilish kerak emas, chunki ko'rsatuv haqiqatda foydali ko'rsatuv. Demak, e'tibordan chetda qoldirmaysiz degan umiddamiz. Ana endi sahifalar taqdimotini boshlaymiz. 21-aprel butun jahon ijodkorlik va innovatsion faoliyat kuni. Shu munosabat bilan dasturimizga innovatsion ixtirochi yoshlarimizni taklif etganmiz. Bugungi kunimiz uchun albatta mavzu tanlandi. Demak, shu borada suhbatlar bo'lib o'tadi. Va albatta san'atsevar o'quvchilarimiz bugun studiyamiz mehmonlari. Ularning ijodlariga birgalikda baho beramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Xo'p, albatta shuningdek sport maydonchamizda ham mehmonimiz bor. O'zbekiston Basketbol Federatsiyasi terma jamoasi a'zosi, O'zbekiston chempioni Murodjon Olimov bilan birga gaplashamiz. Ular basketbol sport turini o'ziga xos tomonlari, qolaversa men qiziqayotgan savol, 2 metr 10 santimetrli basketbolchi sportchimiz bu bo'yga qanday yetishdilar? Shu haqida ham so'ramoqchiman va o'ziga xos biz uchun foydali bo'lgan jismoniy mashqlarni ham ko'rsatib o'tadilar. Oshxonamizda esa bugun bulg'ur guruch haqida gaplashamiz. Uning foydali tomonlari haqida bizga shifokor endokrinolog, dietolog Dilobar Ibrohimova javob beradilar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Qadrli muxlislar, ko'rib turibsiz, rang-barang sahifalarni siz uchun hozirlaganmiz, sizga manzur bo'ladi degan umiddamiz. Bir soat vaqtingiz biz bilan albatta behuda ketmaydi. Biz yaxshi niyat bilan dasturimizni Dilnoza nima qilamiz? Boshlaymiz. Aziz muxlislar, yana bir bora eslatib o'tamiz. Bugun 21-aprel butun jahon ijodkorlik va innovatsion faoliyat kuni. Ilk sahifamizni shu mavzuga, shu kunga bog'liq insonlar bilan boshlamoqchimiz. Mehmonlarimiz Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi Innotexnopark rahbari Akbarxon Sobirxonov hamda innovatsion loyihalar mualliflari Akbarali Turdiyev hamda Almir Gilmanshin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bayramlar muborak bo'lsin sizlarga ham. Akbarxon, umuman olganda bugungi sanani yurtimizdagi innovatsion rivojlanishga va balki mana shu innovatsion g'oyalar tashkil etilgan bo'lsa, ularni yanada takomillashtirishga bir sabab bo'ladi, turtki bo'ladi desak, menimcha mubolag'a bo'lmaydi. Yonimizda ko'rib turibmiz bir qancha ixtirolar turibdi, kashfiyotlar. Bular haqida ozgina kirish qismi qilib bersangiz, to'xtalib o'tsangiz, marhamat. Rahmat, avvalambor assalomu alaykum. Aynan yoshlarimizni, ijodkorlarimizni, yosh innovatorlarimizni aynan bugungi kun bilan tabriklab qolamiz. Fursatdan foydalanib, juda ham to'g'ri narsani aytdingiz. Oxirgi paytda innovatsiya deganda o'zi oxirgi payt faqat yoshlarimizni innovatsion loyihalari, asosan yoshlarimizni ko'z oldimizda jamlanmoqda va bu ham bekorga emas. Aynan shu innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan ham yoshlarni loyihalarini, yoshlarni o'zini shaxsiy rivojlanishi uchun ham 10 dan ortiq tizimlar mavjud va hozir mana shu ko'rib turgan loyihalarimizni ham quvonarli tarafi shundaki, oldin yoshlarimiz faqat loyiha yasash bilan, ixtirolar bilan shug'ullangan bo'lsa, hozir ular o'zining loyihasini hayotga tatbiq qilish bilan, loyihalarni monetizatsiya bilan shug'ullanishi bizani hozir xursand qilyapti va bu ham bizani yoshlarimizdan alohida yutuq hisoblanadi. Va eng quvonarli tarafi, hozir yoshlarimizda faqat robotlar emas, texnikalar emas, har xil yo'nalishda innovatsiyalar bilan shug'ullanishmoqda. Yaqqol misol, mana bittasi mana hozirgi davlatimiz rahbari tomonidan oxirgi paytlar ko'p ta'kidlanayotgan suv muammosi. Aynan shu loyihamiz ham hozir qishloq xo'jaligida yo'nalishda foydalaniladigan ekinlarni tomchilatib sug'orish tizimini shu o'zimizni talabalar tomonidan yasalib hayotga tatbiq qilingan. Ikkinchisi bo'lsa, bu ham aktual loyihalardan biri hisoblanadi. Aynan shu hozirgi maktablarda, universitetlardagi laboratoriyalarni virtual tarzda o'rganishi. Bu birinchi navbatda nima beradi? Birinchi navbatda aynan shu maktabdagi moddiy texnik baza tez eskirishni oldini oladi. Nimaga bunaqa deyapman? Chunki maktabda yoshlar bilasiz, payki qilganda kuydirib qo'yadi, boshqalar. Virtual laboratoriya orqali esa birinchi virtual ko'rib turib, o'rganib, keyin haqiqiysiga ko'rsatib oladi. Eng asosiysi virtualligi asosan dars jarayonidan qiziqarli qilib o'tadi.
bu lohalı boyunca loha muhalifler uzun tolık malumat verişen. Cüdayım yakışı. Demek biz Almir Güzelamız, şimdi bu lohanı bizge çöntür verirseniz. Bunu maksadı kanaka kıskaça Akbarhan çöntür verirler. Сегодня хотим вам представить нашу разработку, наш проект Сихрио Мета. Почему называется Сихрио Мета? Потому что это все будет... Сихрио Мета? Сихрио Мета. Это частная школа. Да, наша школа Сихрио, да, это частная школа с направлением STEMP. STEMP, то есть расшифровывается у нас как получается? Наука, инженерия, арт, математика и программирование. Все это очень тесно связано как раз-таки с нашими всеми проектами. Сегодня вот как раз-таки мы вам представляем наш проект, который позволит нам полностью погрузиться в учебный процесс сквозь метавселенную. Первоначальный замысел был для того, чтобы ученикам было интересно, информативно и, самое главное, еще безопасно обучаться в школе. Например, если в нашей школе можно будет посетить такие кабинеты, как химия, физика, и посетив такие кабинеты, можно получить не только теоретические знания, но можно еще что-либо попробовать. То есть смешать какие-то элементы, посмотреть какие-то реакции на эти элементы. Все это мы сейчас, кстати, можем вам продемонстрировать. Сейчас мой помощник и, кстати, наш ученик нашей школы Сихрио, Гукасов Богдан Алексеевич, сейчас вам покажет, как это происходит на самом деле. Один, пожалуйста, шлем. Мы сейчас на своем проекте запустим, и вы сейчас посмотрите, как это все происходит. Операторларыңыз көрсетті. Ахунжан инновацион давырда яшаяпмыз. Сейчас мы находимся как раз-таки в кабинете химии. Тут у нас представлена таблица Менделеева. Богдан, возьми, пожалуйста, два элемента, попробуй смешать их друг с другом. Покажи, какая реакция произойдет. Демек, химия фанадан тәҗрибәләрне шу юнәлештә үткәрүш мөмкин, шу тарзда. Да. И плюс ко всему еще можно получить информацию о всех элементах таблицы Менделеева. Сейчас в данный момент элементы талеп хозер, да? Да. Хоп. Так. В данный момент проект находится еще в разработке, мы его дорабатываем, но в дальнейшем мы хотим его запустить уже для всеобщего пользования. То есть задумка первоначальная, так же как и обучение, чтобы пользовались не только мы, а вся республика и даже не только. Может быть, с любой точки мира можно будет зайти и попробовать нашу школу изнутри. То есть там можно будет прогуляться, пройтись по кабинетам, какие-нибудь игры сыграть, либо почувствовать себя в роли ученика или даже учителя. Кому не захочется. Я на башка фандана сынап курса була, да? Хама фалардан сынап курса була. Да, все можно. Физика, я на башка фалардан. Да, давай, зайди в кабинет физики, покажи как. Она. Вот. Здесь даже наши ученики немного собрали машину Гольберга. Знаете, да, что за машина такая? Это такая сложная конструкция с простейшими элементами на основе домино. То есть, по принципу, вся механика работает по принципу домино. Вот так вот сейчас можно будет запустить, и вот так вот работает наша конструкция. То есть физика реализована в нашей такой конструкции. Манам так курсом байлым? Да, конечно, конечно. Можете посмотреть. Манам бір. Нам жүді тақшық оларды бұл, ама сашларымызды кетеді. Плюс ко всему, мы понимаем, что VR-технологии еще доступны не каждому. Они, конечно, с каждым годом становятся все доступнее, но мы понимаем, что люди больше привыкли пользоваться компьютерами, либо телефонами. И у нас также для телефонов и компьютеров есть своя версия, чтобы вы могли уже сейчас прочувствовать не так вот, допустим, как мы сейчас показываем пока на проекте, а уже готовая демо-версия. Например, если это через компьютер мы делаем, вы можете просто прогуляться. Очень кладу, а был на. Хорош. Вот так вот. Обычная игра, как мы привыкли управлять своим персонажем, вот так вот ходим. Здесь у нас представление такое небольшое на нашей школы. И также, если даже персональный компьютер тоже вам недоступен, вы можете это сыграть на телефоне. Пожалуйста, можете немножко пройтись по нашей школе, посмотреть, как это будет. Получается 360 градусов, как бы, да? Да, вы полностью все можете ходить даже, вы можете по всей территории нашей пройти. Lol qolmaslikning ilojisi yo'q. Hozir bir ajoyib zamonda yashayotganimizni yana bir bora nima deydi? Isboti bo'ldi. Ammo qanaqa joy ekan bu?
Самое главное, что в ближайшем будущем мы постараемся нашу мобильную версию загрузить на такие платформы, как Play Market, чтобы это было очень доступно. Да, что и, кстати, самое главное, чтобы стать участником нашего проекта Сихрио, не обязательно быть нашим учеником. Вы можете скачать приложение, либо зайти в наше приложение и пройтись, попробовать себя в роли ученика, учителя, или просто ознакомительный процесс пройти. Какую-либо информацию о школе вы также можете там получить. О, спасибо большое. Техника рожаны көргенмен, лекин бунакасыны. Зор. Демек, мактепларымызда... Akbarxon, bemalol tadbiq etsak bo'ladi. Hali menimcha kirishilmagan, bunga keng qamrovda hali foydalanilgani yo'q. Keng qamrovda foydalanilmagan sabab aynan shu qurilmalari yetishmovchiligi bor. Endi bu hozir keyingi 10 yillikdagi aktual kasblardan bo'lganligi sababli hozir buni shu jarayonda ketdi. Juda yaxshi. Biz omad tilaymiz va navbatdagi ixtiro bilan tanishimiz kerak. Dilnoza, yo'l boshlang. Marhamat. Xo'p. Akbarali, ana endi bu ixtiromizga to'xtalib o'tamiz. Bola kirish qismiga berdingiz. Endi asosan nima anaqada ishlatiladi bu? Qaysi maqsadda ishlatiladi? Qisqacha tushuntirib beradigan bo'lsam, loyihamizning nomi Smart Drip Irrigation System, ya'ni tomchilatib sug'orishning aqlli sistemasi. Bugungi kunda O'zbekistonda eng ko'p suvni iste'mol qiladiganlar bu fermer xo'jaliklar va dehqon xo'jaliklar. Va shu jarayonda ko'pgina suvni isrof ham qilib qo'yapti. Chunki sug'orish me'yorlarini bilishmaydi, shunchaki ko'z bilan qarab bo'ldi, sug'or bo'ldi yoki sug'orilmadi deb taxmin qilishadi. Bu sistemamiz esa fermerlar uchun juda ham ajoyib imkoniyatni yaratib beradi. Bu sistemani o'rnatgandan keyin ekinga qancha suv kerakligini o'zi avtomatik tarzda aniqlaydi va nasoslarni avtomatik tarzda ishlatib sug'orish jarayoni bo'ladi. Va ekinga gidromodullar asosida suv berib, me'yoriy darajaga yetganda esa suv berishdan to'xtaydi. Va fermerga qulaylik uchun iboratki, u uyda o'tirgan holatda mobil ilova orqali kuzatib o'tirish imkoniyatiga ega. Yerga qancha suv ketyapti, qancha elektr energiya sarflayapti va qancha o'g'it berish kerakligi ma'lumotlarini ko'rib o'tirish imkoniyatiga egamiz. Va bu jarayonda albatta fermer anchagina xarajatlardan qutuladi. Undan tashqari uni daromadi bir necha barobarga oshadi. Sababi bu sug'orish sistemasidan foydalansak, ekinga anchagina rivojlanish bo'ladi ekinda. Hozirgi kunda bu sinovdan ham o'tkazib ko'rdik. Juda ham zo'r natijalar bo'ldi. Dilnozaxon qarang. Bu fermer uyida turib dalasini boshqaryapti. Tasavvur qilyapsizmi? Ha. Endi biz o'zimiz qishloqdan chiqqanmiz. Bunaqa sharoit qiyin masalada. Borib suvni navbatini olish kerak, talashish kerak, kimdir suvni ochib qo'ygan bo'ladi. Xullas, bu yangi texnologiya menimcha ancha qulayliklar beradi. Faqat sal erinchoq qilib qo'yadimi deyman-da. Lekin o'sha natija sifatidan kelsak juda ham foydali aytganingizdek, yerni unumdorligini oshirish, hosilni albatta sifatini yaxshilash va uni ham unumdorligini oshirish, to'g'rimi? Albatta. Juda yaxshi. Buni ham suv tejalar ekan, ham vaqt tejalar ekan. Eng muhimi suvni tejalishi, eng muhim. Xo'p, buni qaysi dalalarga, nimalarga qo'llashimiz mumkin? Qanday ekinlarga qo'llashimiz mumkin? Paxtalargami, bug'doygami, qanaqa? Hozirgi kunda biz paxtada sinovdan o'tkazib ko'rdik. Toshkent viloyati va Surxondaryo viloyatida sinovdan o'tkazib ko'rdik. Bu loyihani birinchi sinovdan o'tkazib ko'rdik. Yaxshi natija berdi. Hosildorlik 1.7 darajagacha oshdi. Fermerlar juda ham xursand. Biz ham xursand bunday natijalarni eshitib. Demak, hozirgi kunda O'zbekistonda hozircha faqat sinov muddatida ishlatyapsizlar. Ishlatildi 2021-yilda, mana 2020 yo'nalishga yo'lga qo'yilmagan. 2022-yilda mana rejalarimizda 8000 gektar yer maydoniga aynan shu texnologiyani o'rnatib berishni reja qilganmiz. Bu loyiha yaratilishda anchagina katta jamoa ishlagan. Birinchi navbatda yordamni o'zimni universitetim bergan bo'lsa, ikkinchi navbatda innovatsion rivojlanish vazirligi yaqindan yordam bergan va shu loyiha mana shu kungacha yetib keldi. Demak, Akbarxonni ham hissalari bor, to'g'rimi? Albatta, Akbarxon akani ham juda ham katta hissalari mavjud. Bundan tashqari jamoani ham hissasi juda ham katta. Demak, hozir ko'rsatuv orqali ham balki eshitmaganlar, bilmaganlar bilib olishi mumkin mana shu ixtironi. Demak, bu moslama joylashtiriladi, o'sha o'ziga xos sharoit yaratiladi va fermerlarimiz, dehqonlarimiz uyda o'tirgan holda dalani sug'orishadi, balki uni o'sha uzoqdan turib nazorat qilish imkoniyati. Qo'shimcha qilaman haligi gapingizga, erinchoq qilib qo'yadi deysiz. To'g'ri, og'ir mehnatda erinchoq qiladi, lekin dehqonlarimiz endi o'zligi ham innovator bo'lib telefonda prilojeniya ishlatishi, to'g'ri qilishi, aynan ular ham intellektual salohiyatga ega bo'lish uchun harakat qilishi boshlandi. Juda yaxshi. Qarangda, kichkinagina moslama katta dalani boshqaradi. Bu Akmalaga avval bo'lmagan-a bunaqasi? Hayotda bo'lmagan.
bo'lmagan. Qarang, kichkinagina bo'lsam, butun dalani boshqarar. Yana uyda turgan holatda boshqarib turish qo'l telefon orqali. Ishlayaptimi hozir bu nima? Nimalar yonibdi? Endi qanaqa bo'ladi bu knopkalar nimaga? Tushuntirib beradigan bo'lsam, bu dalani o'rtasida turadi, yerni namligini o'lchaydi. Ekinga qancha suv kerakligini aniqlab turadigan moslamamiz, qurilmamiz. Va bularchi? Bu asosiy ma'lumotlarni markazga jo'natadi. Markaz tahlil qiladi. Mana hozir tuproq yo'q, shuning uchun ko'rsatmayapti, suv yo'q. Ekranda ko'rsatib turadi. Tuproqni namligini, suvni. Bu tahlil qilib nasosga buyruq beradi. Nasos ishga tushsin yoki o'chirilsin deb nasosga buyruq beradi. Bu jarayonda shu fermer mobil ilova orqali xabardor bo'lib turadi. Dalaga kelib yurish shart emas. Ani tunda fonar yoqib yurish shart emas dalaning o'rtasida. Endi qarang, agar mumkin bo'lsa buni hisob-kitob qilindimi? Sotish bo'yicha endi bu innovatsion bir loyihani albatta bejizga qilinmaydi. Avvalo turmush tarzimizni yaxshilash, hayot sifatini yaxshilash, lekin albatta buni ixtiro qilgan inson bundan rag'batlanish kerak. Hisoblab chiqildimi? Albatta hisob-kitoblari bor buni. Endi fermerning yer maydoniga qarab narx o'zgarib ketaveradi buni. Eng masalan 1 gektar yoki 2 gektar joyga deylik. 10 gektar yer uchun mo'ljallangan eng kichkinasi 10 gektar uchun 1200 dollar atrofida tushadi. Aha, tushunarli, tushunarli. U o'zini shu bilan qancha muhlatgacha bu kafolat beriladi masalan moslamani ishlashiga? Hozir 1 yil davomida sinovdan o'tkazdik. Hech qanaqa to'xtalishlar bo'lgan yo'q. O'o, yaxshi. Endi uzoq muddatga kafolat bersak bo'ladi. Bemalol qo'rqmasdan. 1 yil davomida umuman to'xtalishlarsiz ishladi. Juda ya, u 1 yil o'zi katta bo'ladi, o'zi 1 yilda aniq bo'ladi moslama qancha ishlashi u to'xtab qolish. Bu uskunadan foydalanish uchun, demak, svet va internet doim ishlab turishi kerak, shundaymi? Shunaqa. Internet? Internet 2G ham bo'lishi kerak. Elektr energiyasi endi faqat sug'orish vaqtida kerak. Qolgan vaqtlar bu o'zi quyosh yordamida, quyosh panellari orqali doim ishlab turadi. Juda yaxshi. Undan ham yaxshi. Akbarxon, Akbarali, juda ham katta rahmat, endi joyimga o'tmasam bo'lmaydi. Xo'p. Ajoyib ma'lumotlar berdingiz. To'ppa to'g'ri. Va biz Akbarxondan so'ramoqchi bo'lgan narsam hozirda qisqacha to'xtalib o'tsangiz bunga ham yoshlarimizni mana shu innovatsion tizimga, innovatsion g'oyalarga qiziqishlari qanday bo'lyapti va kelajakdagi rejalar. Qiziqishlari endi umumiy gapirganda juda ham katta, sababi bor. Men o'zim ham talabalik paytim 5 yil oldin talaba bo'lganman. Bizga bunaqa sharoitlar bo'lmagan. O'zim ixtirochilik bilan shug'ullanganman Turin Politexnika universitetida. Aynan startaplar, g'oyalarga investitsiyalar, grantlar juda ham kam bo'lgan, lekin hozir mana innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan bo'lajak olim dasturi doirasida juda ham ko'plab grantlar, startaplar e'lon qilingan, aynan shu loyihalarni rivojlantirish uchun. Har bir bilan individual tarzda ishlangan. Kimdir g'oya bilan keladi, uni prototip darajasiga olib kelishimiz kerak, kimdir prototip bilan keladi, mahsulotga olib kelishimiz kerak, kimdir tayyor mahsulot bilan keladi, uni bozorini topib, monetizatsiyasi bilan shug'ullanib berishi, alohida-alohida tizim qilganmiz va har bir loyiha bilan individual ishlash tizimimiz mavjud. Albatta, juda yaxshi. Demak, imkoniyatlar keng hozirgi kunda. Juda yaxshi. Bu albatta quvontiradi. To'ppa to'g'ri. Akbarxon, Akbarali, Almir, sizga ham rahmat do'stim. Sizga ham rahmat. Kelganingiz uchun omad tilaymiz sizlarga. Labай, Амир. Хотел бы от лица нашей школы, частной школы Сихрио, поздравить вас, сказать спасибо за приглашение. О, сау, ладно, сау, ладно. Амир, рахмат сізге. Бұл азахан. Олинг, сіз бірінші олинг. Спасибо большое. Рахмат. Кәттіра, мұнақ көрші қойады, рахмат. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо большое. Омат тілейміз. Мәне шындай. Ixtirochi, ilg'or yoshlarimiz yurtimizda ko'paysin deymiz. Vatanimizni rivojiga, iqtisodimizni yanada yuksalishiga albatta hissa qo'shadi degan umiddamiz. Yana sizlarni studiyamizda kutib qolamiz. Iqtidorli yoshlarimiz, tashakkur, rahmat. Rahmat, rahmat. Azizlar, hozir biz navbatni yaqinda poytaxtimizning Yakkasaroy tumanidagi 26-chi maktabda Kitobxon o'quvchi nomli tanlovning navbatdagi bosqichi bo'lib o'tdi. Jurnalistimiz Barno Mirzaahmedova ushbu jarayondan reportaj tayyorlaganlar. Hozir birgalikda ushbu lavhani tomosha qilamiz. Marhamat. Dunyoda mendan ham basketbol chiqadimi yo'qmi? Chiqsa kerak. Chiqadi, yoshligimda kerak. Basketbol sevib o'ynardim. Qadrli muxlislar, Oydan hayot live dasturi davom etadi. Mana ko'rib turibsiz, biz sport maydonchamizdamiz. Bizning navbatdagi mehmonimiz O'zbekiston basketbol federatsiyasi terma jamoasi a'zosi, O'zbekiston chempioni Murodjon Olimov. Assalomu alaykum Murodjon. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Xushvaqt bo'ling. Endi tarixda birinchi marta 2 metrdan bo'yi baland inson mehmon bo'lib keldi studiyamizga biz uchun. Yangilik bo'pti. Yangilik bo'ldi haqiqatan ham. Kayfiyatlar qalay? A'lo darajada. Zo'rmi? Zo'r.
Murodjon, bugün ko'rib turibmiz, maxsus top va maxsus rezina olib kelibsiz bizga mashq ko'rsatish uchun. Lekin avvalo siz bilan tanishib olsak, bu sport turiga mehrni qachondan qo'ydingiz va bu yo'nalishda siz qanday natijalarga erishgansiz? Basketbol sport turiga meni ilk kirib kelishimga sabab o'sha trenerim Oleg Adelovich ismli trener bo'lgan. O'sha boshida maktab payti bolalar bilan o'zimiz havaskor tarzda o'ynab kelgan paytimiz, ular ko'rgan o'sha mendagi o'sha ustun jihat, ya'ni sportga bo'lgan qobiliyat, ya'ni bo'yimni ko'rganda sportga biz havaskor tarzda shug'ullanardik. Ular o'sha o'zimizda tumandagi zborni trener bo'lgan. Keyin shu tarzda ular chaqirgan, men borib shu tarzda o'sha bolalarga qo'shilib boshlaganman shug'ullanishni. Xo'p, qarang, qayerda tug'ilgansiz? Qaysi 15 yoshda. Toshkent viloyati Begobod tumanida. Bekobod tumanida. Demak 15 yoshdan qiziqish boshlagansiz. 15-16 yoshdan bo'yingiz baland bo'lgan ekanda. Ha, shunaqa. Qadrli bo'lsa, hozir sizlarga to'g'ri tushun, anaqa bo'lmayapti hozir. Bu insonni bo'ylar qancha baland ekanligini mana sizlarga isbotlab beraman hozir. Mana. Marhamat. Tasavvur qiling qanchalik bo'yi. Mana bo'yim 75 sm-da. Siz yana o'ssangiz kerak u. Yo, to'xtadingizmi? Xudolar endi bilmasam. Qanchadan beri bo'yi shunaqa hozir? 2 metr 10 sm-da. 2 metr 10 sm. Shu oliygohga kelganim 4 yil, 5 yildan beri shunaqa. Oldingizda turib boshni uchirish qilish qiyin ekan. Tepaga qarab turish. Yo'q, uzoq odam. Murodjon, demak, basketbol bo'yni o'sishiga yordam beradi, shunday? Ha, albatta yordam beradi. Bu o'sishiga asosiy sabab basketbol, voleybol sport turida shug'ullangan sportchini bo'yni o'sishiga asosiy sabab bizda sakrovchanlik ko'proq talab qilinadi. Sakragandan keyin muskullar cho'ziladi hamda cho'zilgan muskul tabiiy ravishda oziqlangandan keyin o'sish xususiyatiga ega bo'ladi. Shuning hisobiga o'sadi. Bo'yingizning balandligi bu basketbol bilan bog'liqmi yoki bu genetika ham bormi bu yerda? Buni genetika desak ham bo'ladi. Ikkalasi ham qo'shilgan holda desak ham. Demak, uyg'unlikda ota-ona avlodda bor bo'y uzunlar, shuning uchun sizda ham shu jarayon davom etyapti. Davom etyapti. Sport tufayli ham o'zgarishi bo'ladi. Ana endi qarang, bo'yni balandligi basketbol sport turida albatta yordam beradi sportchiga. Umuman olganda hayotda yana qanday foydalar beradi yoki sal zarar tegyaptimi? Men zarar tegadigan joyini bilaman. Mabodo metroga tushsangiz albatta egilib turasiz. Albatta, shu eshiklar bor sizga moslashmagan. Albatta, bu odam tangani ham ikki tomoni bo'lganda o'ziga yarasha baland bo'y bo'lgandan keyin plus va minus tomonlari bo'ladi. Biz basketbol plashadkaga tushsak bu plus tomonini ko'rishimiz mumkin. O'zimizni imkoniyatimizdan foydalangan holda sport turida qo'llashimiz mumkin. O'sha aytganingizdek qaysidir metro joyi keladi, noqulaylik tomonlari ham bor. Tushunarli. Uylanganmisiz? Yo'q hali. Uylansangiz foydasi bo'ladi, ayolingizga tepadagi narsalarni olib berasiz, shiftlarni artib berasiz. Xullas, bo'ladi bu narsa. Qarang, albatta suhbatimiz samimiy bo'lyapti, noto'g'ri tushunmaysiz. Endi biz amaliy qismga o'tsak, basketbol sport turida o'ziga xos mashqlari, chiniqtiruvchi mashqlar, qizdiruvchi, badanni qizdiramiz deymiz-ku. Shunaqa mashqlarni ko'rsatib bersangiz, to'p bilanmi yoki olib kelgan o'sha moslamalar bilanmi ko'rsatib bersangiz, tavsiya berasiz va bo'lajakda basketbolchi bo'laman degan yoshlarimizga. Ayni damda o'g'lim, 10 yoshli o'g'lim ko'rib turibdi va shu kunlarda basketbolga juda qiziqyapti. Ismi nima o'g'lingizni? Azizxon. Azizxon, yaxshilab tomosha qilib turgan, xo'p? Ko'rib ol, o'g'lim, ko'rib ol. Basketbol sport turiga kirib kelgan bolalarga shuni tavsiya qilardimki, mana bu kabi rezinkalardan foydalanishini, chunki rezinka bilan ishlaganimiz faqat basketbol emas, har bir sport turida rezinka bilan ishlaganimizdan keyin bizga tezkorligimiz oshadi, chunki rezinka bilan o'ziga yarasha qanaqadir mashq qilsak, rezinka bizni harakatlarimizni cheklaydi. Rezinkani tashlab turib, erkin harakat qilsak, уже tezlik seziladi. Shuning uchun men sizlarga bir nechta rezinka bilan bajariladigan mashqlar ko'rsataman. Birinchi biz qo'ldan boshlasak ham bo'ladi. Yaxshi. Xo'p. Qo'l mushaklarini qizdirib olamiz birinchi. Hozir efir vaqti chegaralangani uchun men sizlarga urinishlar sonini qisqaroq bajaraman hamda seriyalarni, lekin uyda buni uy sharoitida ko'proq bajarsa bo'ladi. Yaxshi. Xo'p, qo'llar ushlagan holatda ikki tomonga tortamiz. 1 2 3 4 5. Xuddi shu holat, tepaga ko'targan holda tortamiz yana. Bu ham 5 marta takrorlasak bo'ladi. 3 4 5. Xo'p, keyingi mashqimiz oyoqlarni orqasidan o'rta qizolgan holda orqa tomondan. 1 2 orqa yelkalar bilan. 4 5. Ha, xuddi shunaqa. Keyingi mashqimiz oyoqni tag qismiga qo'ygan holda, o'ra olamiz hamda yon tomonga ko'taramiz qo'llarni. 1 2. Yaxshi mashq.
tomosha qilib turgan insonlarga oddiy ko'rinishi mumkin, lekin endigisi shu holat xuddi shu holat oldi tomon ko'tariladi. 1 2. Ali hammasi qo'l uchun, yelka uchun mashqlar. Hozir biz tanani qizdirib olayotganda boshdan hozir ko'rsatmadim, chunki boshda menimcha hamma ham bilsa kerak, bir chekkadan qizdirib borsangiz, mashg'ulotdan oldin qizdirib olsangiz jarohatlardan saqlaydi. Xo'p, keyingi mashqimiz oyoq o'tsak ham bo'ladi. Oyoq uchun mashqimiz basketbolchi uchun oyoq ham oyoq albatta eng albatta albatta bu ba'zi ana joy hisoblanadi oyog'imiz. Xo'p. Oyog'ini qisib olgan holda bu bilan rezinkani oyog'imiz ostiga bostira olamiz hamda bu oyoq o'ng oyoq ishlaydi. Shu holatda bajarsak bo'ladi. Qarang Dilnoza, alohida bir qanaqadir sport maydoni shart emas, sukuna shart emas. Yo'q, hozir ichimiz haqida o'ylab turibmiz. Endi bu oyoqni ham qilsak bo'ladi. Faqat xohish bo'lsa bas. Albatta. Yaxshi. Bitta rezina shuncha funksiyani bajarar ekan. Demak, bunaqa rezinalarni sport do'konlaridan, magazinlardan olsangiz bo'ladi. Olsa bo'ladi. Topsa bo'ladi. Keyingi mashqimiz xuddi yana shu holat oldi tomonga bajarsak ham bo'ladi. Turgan holatimizda. Juda yaxshi. Oyoq mushaklarini yanada qizdirib olish. Shu holat xuddi shu holat orqaga kuchaytirish. Juda yaxshi. Murodjon, to'p bilan qanaqa mashqlar bor? Keling, to'p bilan ham. Agar sherik bilan bajariladigan bo'lsa, men tayyorlar, shay bo'lib turibdilar, juda ham sezilyapti. Sherik bilan bajarish uchun bizga studiyada halqa hamda maydon chegaralangani uchun sizga o'zim qilib ko'rsataman. Boshlang'ich endi basketbolga kirib kelgan sportchilarimiz uchun o'tirgan holatda uyda ham bajarsa bo'ladi. Buning uchun koptok kerak bo'ladi. Oyoqlarning orqasidan tegidan shunda o'tkazib bajarsa bo'ladi. Boshlang'ich, boshlang'ich. Boshlang'ich mashqlar. Eng birinchi, eng oson qilinadigan mashqlar. Xo'p, keyingi mashqimiz. Xo'p. Bel qismidan aylantirsak bo'ladi. O'ngga va chapga. Agar yuradigan mashqlar bo'lsa, mana studiyamiz katta. Bemalol yurishingiz mumkin. Yo'qda, bu yoqda biz imkoniyatlarimiz yetarli, xohlasangiz. Chunki baribir basketbol maydoni katta bo'ladi. Shunga yarasha mashqlar ham bor, to'g'rimi? Oyoqlarning orasidan o'tkazsak ham bo'ladi. Ana shu mashqni ko'rsating. Faqat bu holatda ahamiyat berishimiz kerak, faqat to'g'riga qaragan holda. Chunki biz to'g'rimizda halqa hamda raqib bo'ladi, to'g'rimi? Raqib bo'ladi hamda o'zimizda o'sha jamoadoshlarimiz qanday harakat qilyapti, vaziyat bo'lsa, ochiq o'yinchiga sirasi pas beriladi. Oshirish kerak. O'ng oyoq, chap oyoq shunda bajarsa. Yurib ko'rsatib bera olasizmi shuni? Albatta. Tasavvur qiling, ketyapsiz. Raqib maydoniga qarab. Yoningizdan raqiblar chiqdi. Ularni aldab o'tish kerak. Ha, ana. Ana. Ular bajarsa bo'ladi. Juda yaxshi. A sherik bilan qanaqa mashqlar bor? A sherik bilanmi? Sherik bilan ishlasangiz, siz pas to'g'rimizga turib olsangiz, ko'krakdan pas berishingiz mumkin. Shunaqa otaman. Ha, shunaqa otasiz. Faqat ko'krakka berish kerak. Keyin bosh orqasidan. Buning uchun bitta qadam qo'yib olsangiz, o'zingizga osonroq bo'ladi pas berish. Bosh orqasidan bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasam yaqin masofada turgan holatda qo'lni orqa tomon, belni orqa tomonidan berishingiz mumkin. Ana shu bu albatta aldovchi ana shuni berib tursangiz, bu yoqqa ko'rsatayotgan paytingiz bu yoqqa bersangiz, uje raqib chalg'ib qoladi. Bu ham o'sha chalg'ituvchi, aldovchi mas, to'g'rimi? Shunaqa. Qani mana bitta aldangchi. Oxinjon, juda berilib ketdingiz. Faqat oyoqni orasiga o'tkazmay, yaxshi, yaxshi. Bering. Men mashq bitta qilayman. Sizga uzataman. O'shasi bu. Bunaqasiga. Aha, belni orqa qismidan. Ha. Shunaqa shunaqa qilib, naborot turib olasiz. Bunaqasiga. Ha, xuddi o'shana, to'g'ri qilasiz. Voy, ana, boshlandi. Ishonch bilan qilish kerak. Aytdim-ku. Yaxshi, yaxshi. Lekin o'xshadi, ha? O'xshadi. Birinchisiga-da hali bunaqa mashq qilmaganman. Qaytarsangiz albatta o'xshaydi. Demak, o'z ustimda ishlasam, ha, albatta. Mashqlarni bajarib borsam. Ko'rib turganingizdek, buning uchun hech qanaqa bir halqa yoki qanaqadir bir sharoit kerak emas. Oddiy uyda 1 kvadrat joyda qilsangiz ham bo'ladi. Buning uchun bizga koptok va rezinka kerak bo'ladi. Aha. Uyda ham qilsa bo'ladi. Juda yaxshi, Murodjon. Rahmat sizga. Qisqa vaqt ichida bo'lsa ham basketbol sportining o'ziga xos mashqlarini ko'rsatib berdingiz. Va basketbol sport turiga qiziqmaydigan odamni o'zi yo'q deb o'ylayman. Chunki haqiqatda chiroylida, tomosha qilib ko'rsangiz ham mazza qiladi. Bir marta o'ynagan kishi uni o'sha jozibasidan ko'rganidan keyin to'g'ri hobbi bo'lib qolishi mumkin. Bizda o'sha amerikalik basketbolchilarning o'yinlarini ko'rib havas qilamiz. Endi bizni basketbol sportchilarimiz ham natijalarini, shunaqa jahonga chiqishlarini xohlaymiz. Nasib etsa siz kabi yoshlar
Bunu albatta bajaradi, to'g'rimi? Xudo xolos. Tashrifingiz uchun katta rahmat. Sizlarga ham rahmat. Qaray Murodjon, bugungi kun uchun tomoshabinlarga tilaklaringiz, marhamat. Bugungi kun uchun avvalambor Ro'za-i Ramazon oylari bilan hammalarni tabriklayman. Tutgan ibodatingizlar qabul bo'lsin hamda o'sha o'ylagan ko'nglingizdagi hamma ezgu orzu-niyatlaring ulash amalga oshishini tilab qolaman hamda shuni ham aytib qolardimki, sportchi sifatida odam qaysi sohada ishlashdan qat'iy nazar sport bilan shug'ullansa hech qachon unga zarar qilmaydi. Immuniteti ko'tariladi, har xil kasalliklarga chidamkor bo'ladi. Shuning uchun sport bilan aktiv bo'lmasa-da 2 kunda bir yoki bo'lmasa haftada 2 marta shug'ullanib, havolar bundan buyog'i isib qoldi, ertalab yugurgani chiqib, o'sha ishga borguncha bo'lgan vaqtda yoki ishdan keyin shug'ullanishini maslahat beramiz. O'zingizlarni, o'zlarini sog'lig'i uchun. Juda yaxshi. Rahmat sizga Murodjon. Salomat bo'ling. Siz kabi insonlar studiyamizda mehmon bo'lsa xursand bo'lamiz. Yana kutib qolamiz. Sizdan samimiy yaxshi suhbat bo'ldi. Demak, yana bir vaqt ajratasiz, kelasiz studiyamizga. Albatta. Kelishimi? Hozir resurslarimiz aytishyapti, operatorlarimiz kesin. Biz bunaqa baland bo'yli inson bilan ishlamagandik. Yana bir ishlab o'zimiz ana qilamiz deyshyapti. Salomat bo'ling. Xo'p. Omad tilaymiz sportda ham, hayotda ham. Sog' bo'ling. Charchamang. Endi Dinozaxon qisqa tanaffusga siz navbat bering. Endi esa qisqa tanaffusga navbat, bizdan yiroqlashmang. Marhamat. Azizlar, tomosha qilayotganingiz Oydin hayot live dasturi. Bizning navbatdagi suhbatdoshimiz shifokor endokrinolog dietolog Dilobar Ibrohimova. Assalomu alaykum Dilobar opa. Assalomu alaykum. Mana oxiri sizga ham navbat yetib keldi. Rahmat. Dilobar opa, bugun biz bulg'ur guruchi haqida gaplashamiz va siz bizga bugun batafsil ma'lumot berasiz. Nimagaki ko'pchilik bu guruch haqida ma'lumotga ega emas. Shaxsan o'zim ham aynan egamasman. Shu qatorda. Shaxsan men ham uyda qaynona qaynotam uchun aynan bulg'ur guruchidan oshqa beraman, chunki ularga oddiy guruch yeyish mumkin emas. Ammo Instagram sahifamda joy yuklaganimda ko'plar tushunishmadi va ko'p savollar keldi, bu qanday guruch degan. Va bugun bizga batafsil tushuntirib bersangiz. Assalomu alaykum, rahmat kattakon. Da, to'g'ri aytasiz. Bulg'ur guruchi o'zi O'zbekistonda ommaviy ravishda bizni do'konlarimizda bir 3-4 yildan beri mavjud. Ya'ni avvallari unchalik darajada bo'lmagan, bu ko'proq topish qiyin bo'lmagan bizga. Yoki iste'mol bo'lmagan, ehtiyoj bo'lmagan. Ehtiyoj mazkur iste'moli bo'lmagan. Bu o'zi vatani ko'proq nima desam, Turkiya, Indiya, Hindiston taraflarida ko'proq iste'mol qilinadigan don mahsulot larga kiradi. O'zi bulg'ur ham bug'doyni qattiq navli bir turi hisoblanadi. Ya'ni bu bulg'ur o'ziga xos hidga, ya'ni yong'oq hidiga ega, juda ham mazali don mahsulotlariga ham birga kiradi. Qarang, bu bug'doymi, guruchmi, nima bu? Bug'doyni bir turi. A, bug'doyni turi. Turi. Bug'doy turi hisoblanadi. Ya'ni bug'doyni qattiq navli turini ivitilgan, so'ng quritilgan holatda maydalangan qismi hisoblanadi. Ya'ni bu don masalan boshqa don mahsulotlaridan farqli ravishda o'zida qattiq tolalarni saqlaydi. Ya'ni oq guruchdan tashqari masalan oq guruchni bilamiz. Oppoq guruchlar u kraxmal. Ya'ni 100% uglevod ko'rinishda bo'ladi. Bu yerda esa qattiq tolalar bor. Shuning uchun ham bulg'ur donini biz parhez donlarga kiritishimiz mumkin. Sababi ozish, ortiqcha vazni borlarda, qand diabet 2-chi turida bu don parhez sifat taomlar turiga kirgizishimiz mumkin. Birinchi sababi tarkibida juda ko'p qattiq tolalarni saqlaydi. Ya'ni bu qattiq tolalar bizni ichaklarimizda hazm bo'lmaydi. Ular tashqariga chiqaziladi najas orqali. Faqatgina bu qattiq tolalar bizni organizmdagi ortiqcha suv va toksinlarni birga olib chiqib ketadi. Shuning uchun bulg'urni ham o'ziga xos ichaklarimiz uchun shotka vazifasida ham ishlatishimiz mumkin. Bu juda ham yaxshi. Oshqozon ichak yo'llarini tozalaydi. Oshqozon ichak sistemasini tozalaydi. Ya'ni qaysi tur ma'noda qabziyatlarda ham foydali hisoblanadi. Bundan tashqari bulg'urni juda ham foydali taraflari bor. Xuddi boshqa donlar kabi tarkibida B kompleks vitaminlarga, minerallarga ega, lekin boshqa donlardan farqli ravishda aynan bulg'urda folat kislotasi, foliy kislota
ge boy hisoblanadi. Shuning uchun yurak qon tomir kasalliklarida mana hozir kunda juda ko'pchilikda qon quyil vat degan nimalar bor, tashxislar bor. Ya'ni qon quyilish holatlarida ham juda ham foydali taraflari bor. Yaxshi. Hozir ko'ryapmiz, bu yerda palovxon to'ri tayyorlangan, bulg'ur guruchidan. Ya'ni guruch emas, don deyildi, adashmasam bu. Endi guruch desek ham bo'ladi, guruch desek bo'ladi, don desek bo'ladi. Demak, osh tayyorlasa bo'lar ekan, demak, guruch guruch sinfiga kirgizyapmiz. Xo'p, qarang, faqat shu osh damlab iste'mol qilish mumkinmi yoki boshqacha qaynatibmi, qanaqa iste'mol qilsa bo'ladi buni? Albatta, bulg'uridan juda ko'p taomlar tayyorlasa bo'ladi. Bizni bu o'zbek oshxonasiga xos bo'lmasa-da, lekin bulg'urdan salatdan tortib shirinlikkacha tayyorlash mumkin. Ya'ni salatlar bor, ya'ni turk oshxonasining o'ziga xos bulg'urdan salatlari bor. Bulg'ur shu o'rinda aytib o'taman, mayda, yirik va kichik, o'rtacha turlari bor, ya'ni maydalari ko'pincha bo'tqalar uchun ishlatilsa, yirik turi bu o'sha aytganimizdek osh uchun ishlatiladi. Yana boshqa yana bir ajoyib tarafi bor, masalan, bu perlovkaga o'xshaydi. Masalan, ko'rinishi perlovka, lekin perlovkadan ko'ra bu juda oson va tez tayyorlanadi. Masalan, perlovkaga uzoq vaqt uni yutib qo'yish kerak. Kamida 1 soat vaqt ketsa tayyorlanishiga bu 15-20 daqiqa davomida pishirilishi mumkin. Yaxshi. Mana Dilnozaxon, siz qaynona qaynotangizga osh tanlab bergansiz, to'g'rimi? Bulg'ur guruchidan. Ularni fikri qanday bo'ldi? Qanday baholashdi? Ularga yoqdimi? Ularning fikri ham, meni fikrim ham juda ham ijobiy, chunki bulg'urli osh juda mazali bo'ladi. Ayniqsa qandli diabetda oddiy guruch yeyish mumkin emas bo'lganligi sabab, aynan shu guruchdan foydalanish juda ham to'g'ri deb o'ylayman. Shu o'rinda yana bitta narsani aytaman, nima uchun qandli diabetda guruch mumkin emas? Sababi guruch, ya'ni oq guruch devzarada emas, bu yerda glikemik indeksi juda ham yuqori hisoblanadi. Bulg'urni esa glikemik indeksi ancha past. Devzarada yo'q ha unaqa? Devzara oq guruchdan ko'ra glikemik indeksi pastroq hisoblanadi. Kamroq ishlov berilgan bo'ladi, to'g'rimi? Ishlov berib. Mana bu lazer, alanga guruchlarda, demak, ko'proq bo'ladi. Ko'proq. Ularni qand diabet bilan kasallangan bemorlarimizga masalan tavsiya qilmaymiz. Yana kimlarga tavsiya qilasiz mana shu guruchni? Hamma mazasi jihatdan, masalan, yosh bolalar ham sevib iste'mol qilishadi. Mana qizim ham yaxshi ko'radi, masalan, hammaga tavsiya qilishimiz mumkin. Endi keling, tavsiya kimlarga mumkin emas joyini ham gaplashib o'tsak, chunki bulg'ur o'zida gluten saqlaganligi sababli ayrim allergik kasalliklar kechirasizlar. Ayrim allergik kasalliklar va ayrim autoimmun kasalliklarda mumkin emas. Sababi bunda ham bug'doy mahsuloti bo'lganligi uchun tarkibida gluten bor. Shuning uchun faqatgina shu holatlardagina mumkin emas. Qolgan payt hammaga mumkin. Yaxshi. Rahmat sizga, Dilovar opa, salomat bo'ling. Yaxshi, muhim tavsiyalar bo'ldi va men uchun ham, ko'pchilik uchun yangilik bo'ldi bu. Demak, qadrli teletomoshabinlar, foydali taraflarini bildingiz, xususiyatlarini bildingiz. Demak, shunga qarab harakat qilasiz, tavsiyalarga amal qilasiz degan umiddamiz. Biz hozir labbay nima demoqchimiz? Ayollarimizga ham aytib o'tmoqchiman, bemalol yeyishingiz mumkin agar siz parhez tutib, parhez orqali ozmoqchi bo'lsangiz, chunki haqiqatdan ham ozdiradi, ozdirish funksiyasini xususiyatiga ega. Juda yaxshi. Ana, endi foydalanadi ayollar. Demak, hozir biz navbatni reklama huquqi asosidagi sahifamizga beramiz. Marhamat. Azizlar, biz davom etamiz. Bugun 21-aprel, butun jahon ijodkorlik va innovatsion faoliyat kuni ekanini aytib o'tdik. Navbatdagi mehmonlarimiz ham ijodkorlar. Respublika ixtisoslashtirilgan san'at maktabi internat rassomlik bo'limi boshlig'i Rustam Turg'unov va ushbu maktab internat o'quvchilari Begzod Egamberdiyev hamda Baxtli Olimjonova. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Umuman olganda bayram muborak bo'lsin. Bugun kun bilan tabriklaymiz. Xo'p, ana endi Rustam aka, umuman olganda har bir inson o'z-o'zidan ijodkor bo'lib qolmaydi. Ijodkor bo'lish uchun ham insonga baribir qanaqadir talant kerak bo'ladi. Yaratgan tarafdan yuqtirilgan bir iste'dod kerak bo'ladi, to'g'rimi? Umuman olganda bir mehnat bilanmi, harakat bilanmi ijodkor o'zini cho'qqisiga yetadimi yoki qanaqadir o'zi o'sha tug'ma qobiliyati yordam beradi? Nima deb o'ylaysiz? Avvalambor tug'ma talant, mana tug'ma iste'dod bo'lgandagina o'zini harakatlari bilan, rivojlanishi bilan,
o'zini qoramalari bilan, bo'lgan ishlari bilan sal o'zini sayqaldirish kerak edi. Bu bu cho'qqiga yetish uchun ozmuncha mehnat qilinmaydi. O'shaning uchun mana hozir to'g'ri aytdingiz, san'at haftaligi bo'yapti. Hukak mana shu ko'rsatuvga bag'ishlangan anaqaga mos tushibdi. Juda ham hozir men zavqlandim. Bizani o'quvchilarimiz, maktabdagilarimiz hozir shahar markazidagi ko'rgazmalar zalida o'zligini ijodlarini ko'rsatishyapti hozir. Yaxshi. Yetdi ham hozir xuddi shu aytganingizdagi bir dunyo butun dunyodan kelgan mehmonlar bilan birga bizani ham rassomlarni o'zimizdan ishlab nima deydi o'ylab qilingan ishlarni ko'rsatish anaqasi keldi. Vaqti keldi. Imkoniyati bo'ldi. Imkoniyati bo'ldi. Siz faoliyat olib borayotgan maktab internat haqida ham gaplashsak, bu maktabga yosh o'quvchilarni imtihon qilib, ijodini ko'rib, sinab olasizlar, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Necha yoshdan bo'lish kerak? Qanaqa qabul qilish jarayonlari? Maktabimizni o'zi tashkil topishi hozir salkam bir asr bo'ldi maktabimizga. Bu maktabimiz bu hozirgi O'zbekiston bo'yicha eng ali nufuzli maktablardan biri hisoblanadi. Faqat respublikamizda birinchi sinfdan imtihon bilan olinadi. Bu hozir 5-sinfda ham imtihon qilib olinadi. Rus va o'zbek sinflariga olingan iqtidorli, istidodli bolalarni biz viloyatlar bo'yicha yig'ib olib kelib, shu yerda ko'rib imtihon qilib olinadi. Yaxshi. Imtihondan keyin bizani iqtisodiy yo'nalishlarimiz har xil, hozir 9 ta iqtisodiy yo'nalishimiz bor. Qanaqa yo'nalishlar yana? Haykaltarosh, kulol, kitob grafikasi, mahobatli rang ta'sir, dastgohli rang ta'sir. Mana hozir o'quvchilarimiz ham bitta faqat dastgohli rang ta'sir bo'yicha o'zlarining mahorat ishlarini ko'rsatishyapti. Nima desam bo'ladi, maktabimiz shu paytgacha oldin internat degan nomi bo'lmagan, bolalar uyi bo'lgan. Bolalar uyidan chiqib 40-yillarga kelib, o'tgan asr 40-yillarga kelib maktabimiz shakllanib, sekin mana shu internat degan nomini oldi. Bu internatimizda SSR xalqasi Gali Izmailov bizda degan rassomlarimiz Ruzi Choriyev, katta-katta allomalarimiz bizning arboblarimiz ishlab yetib chiqishgan. Juda yaxshi. Rustam aka, endi to'xtalib o'tsak, bugun taklif etgan siz bilan birga kelgan shogirdlaringiz nasib etsa, bularni endi haqiqiy rassom desak bo'ladimi yoki hali o'quvchilarmi? Endi men bularni qilgan ishlarini ko'rib bemalol rassom deya olaman-da. Sizlarni mana oddiy xalq ko'zi bilan qaraganda bularga rassomlik deb aytishlar mumkin, lekin bizani o'quv jarayonida bo'layotgan ishlarda bular hali o'zining ustida ancha ish qilish kerak. Imtihonlarni topshirgandan keyin hozir oxirgi 3 yil ichida bizda ham oldingi kollejlarga o'xshab diplom mutaxassislik ham bizda diplom berilyapti. Shu hozir mutaxassislikka sazovor bo'lish kerak oldin. Institutga kirgandan keyin o'zi ishlarini ko'proq sayqallashtirib, sekin-sekin cho'qqilanib zarbetishga harakat qilishlik. Ana endi shogirdlaringizni yaqindan tanishtirasiz. Birinchi mana Baxtliyadan boshlay qoling. Baxtliyamiz bizda 10-sinf o'quvchisi. Rang dastgohli rang ta'sir yo'nalishi bo'yicha ko'p marta ko'rgazmalarda qatnashgan, yuqori o'rinlarni olib kelgan, mahoratli 10-sinfdagi eng ko'zga ko'ringan o'quvchilarimizdan bittasi. Yaxshi. Baxtlixonni men suhbatga tortamiz. Baxtlixon, siz shu rassomchilikka o'zingiz qiziqqanmisiz yoki uydagilardan ota-onami, kimdir shu sohada ishlaganmi? Qanday bo'lgan kirib kelishingiz bu sohaga? Rahim Ahmedov ishlarini kuzatganman, qiziqqanman. Keyinchalik uydagilarim ham rozi bo'ldi. Necha yoshingizda? 4-5dan boshlab. 4-5 yoshingizdan? Qoyil. U paytda albomda prosta tak keyin imtihonni topshirib. Mana shu respublika ixtisoslashtirilgan maktabda eshitganmiz. Mana shu ustozlar qo'lida tahsil olaylik deb mana hozir mani ustozim Muhabbat Ravshanovni ishlarini qo'lligida tahsil olib kelyapmiz. Yaxshi. Ana endi mana shu hozir studiyamizda chizayotgan rasmingizni kerak tanishtirsangiz. Siz shuni narigi tarafga o'ta olasiz, to'g'ri kameralar olishadi. Bu qanaqa yo'nalishda chizilyapti hozir bu rasm? Nima yo'nalishda bu? Bu nima deb nomlaysiz? Kompozitsiya. Kompozitsiya. Nomlaganmisiz yoki keyin nomlaysizmi? Keyin nomlayman, hali bitgani yo'q-da. Hali bitmaganmi? Bizni ko'zimizda bitgan-da. Bu anorlami yoki olmami? Olcha. Olcha? Bilamizki, har bitta surat o'zini bir qandaydir ma'nosiga ega bo'ladi, to'g'rimi? Buni ma'nosi nimada? Nimani tushuntirib, nimani ko'rsatib bermoqchisiz bu rasm, surat bilan?
همه یه شنقه شرانه قلعه بخاری میوه لنه تصور لماخچه بگه من بخارده همه نه اشیگه تیده رمزان پایده تکن ساختنی برای که بسند مخصوصا دارم. اومان اولین ده رسم لرم زیم فانتزیاس زور بولش کرده دارم. هم کوب کتاب بخویم بولش کرده. بعدی کتاب اومان اولین ده سیز تصوریز کینگی ترشین کرک بوله دیگه نرسن. دارم رسم لرم از تئاتر دیم بار رسم لرم از کینو دیم اشتهاد رسم لرم از. اولار اگر فانتزیاس کینگ راه بسه ریسور لرم زیو خلای بوده و تماشا بیلر گه هم زور زور نرسن تقدیم اتشاد اثر لر آرگلی. خوب من شد بر کنچ اثرلر ترپت ده، صورتلر ترپت. خیلی سبز سیزی کی هست؟ تایر بگلر بار میانه؟ بار. خیلی سبز. کورسش چیز میکنه بیم ولار. ایلان بیرو ولی. خیلی صورت سیزی کی؟ بو منی که. بوه؟ اپراتور لرز کورسات میره شده. بون نمیدم نام لگن سبز. کیاش باتیت کن. کیاش باتیت کنن. باغ اچیده. شفق قزرگن. منظر. قرهی. بون اوه طبیعت که بار اوترب چیزیز می؟ یا کی ویدو اوترین حالات تصور کلی چیزیز می؟ طبیعت اوترب باش لوالدیک که این اوج فانتزی کرد. یا کی مثلاً حاضر در رسم گال بطور؟ از مزدان خوشش بالدی. باید سیز بله. از مزدان باید که امضا. شنالی یخش یه نکایسه شو؟ بو. بیام؟ بو کیم؟ بو نتورش کم از زنا. شانه. ولی شو اوت خز خویب چیزیم زه یا که رسم لردن چیزیم. اوت خز خویب چیزیم زه. چندچه وقت گذشت؟ برای چه؟ برای چه سپلیس؟ یعنی بیام بیته اوکو درس دگی وظیفه دار سومه که تو رومه نمادیلر بیون اش خانه خدیل. بو پس نوب کنه دستگاه لرین تاسو این کریلی جیپس اتلاعاتی بزده وزه نقدر رین تاسو ده رین تاسو ریون علشیده بو بزده و اتردیگان بو نقدارم از آناتومیان ارگانش چون استیک رو کنده خود دشمن قبلا پرتریت خول سویک همه نرسان ارگانش چون کل ندیگه ایش وظیفه بلند اون اونینچ سنفتن باشل اختلاده اونین سنفتن باشل نه اونین سنفتن وجه انسان خیافاسن اشلش که اختلاده چون هرلی چون اگر دیگه نبر درس موضوع شونه که آدم کری بوده تکلیف سید من بارم شونه اختلاف میام برای براسم بر نقطه یه خراب ترشم وزه جدیم خیلی توپه داره توپه داره تربیرش که شونچه وقت حالت نشلب ترشیه تورم جدیش سیزگه رحمت وقتی خان یه نوبت دیگه ایجاد کارم صحبت که دارتم درست میکی کنی زم خب نشید میکنم به واسطه بیزا جان خورمین خلی سیز یخشم سیز نمه چیزی هفسیز قشلام از وسته توغلر گدام بیراد کن نمه خلید کن؟ توغلر گدام بیراد کن کم دام بیرابده؟ منه اویگس همه؟ اویگس اها خب بو خیلی دیگه منظره هست چون دخیل ولی خیلی کلی بقشلاق میاد که بر خانه قدر باش قدرت دیگه آدم نرم خانه قدر بقشلاق شلاق منظره است منظره است آها بو بالا کی خورده شلوگیم بو نمی جانر دیل دوست دارم که بخانه قدر کمپایسیه جانر کمپایسیه ده بذه کورسات دیگه نرسیم از اصلا نه باش لی بیاد دیگه نرسیم از بالان فکر لش قابلیت برای چه اون دوتره ده خیس پایت مخوت کهش خورن ارتلاب وقتی که خراب من خواهد بود اوزم از ولایت اینکه یه مال امس جیم استعدادی اوش ولایت اوزن تمامه دیگه اوزن ولایت دیگه آنها خانه بزیگ سیگین کورسات بیاد بزیگم خیلی باشه این دم طرب کوب نرسالان حالش آنها بولاده لیکن بله اوزلیگی نمیدید فانتزی لر بله اوزن مخورات بله خواهد اوش اوزن ولایت دیگه اش نه کورسات بیش حرکت کرد ویده اکیل لر سینگل لر شونا قلی ولاد تمار کبار تمار کنار قصد هر بار اش خیلی جدی بله من زاک باش می‌زد حاجت یادم آخش می‌ندی. مثلاً اشاره می‌کنم که شاعر لرم از شعر لرده بیان کرده. مثلاً خشلاق تا یه اش ساقنگان مسکننه، جای لرنه، یو لرنه، اش تامسز یو لر، سواقلی یو لر. شلوارن شعر آرکالی ساده یه چیزی که مثلاً محمد یوسف چرا عالی اجرا کردند. لیکن رسم لرم از اش سیو لرنه، رسم نر آرکالیه، رنگ تصویر آرکالی خوب نمایان یه چیه. سیزده یا نکن کراسم نه چیزی که بیت آزمایی زد چون سر کورس داره اصلا من بی من کی من بی بور است کشلاق من کاری نمی‌کنم چکی روحیاتشونو ایفاده تیپ تو ایفاده تو من باید بود کنم زی وزده تو مرکزی ده بود کن یو خیلی ولاره بلند برگه پیچان اورمه یه بدن تو رو تام سیزده تو رو باش خرید، این خراب ترکت شونه کم. نمیگه سیزده شونه خروخیت مثلاً ده کاری.
Hazır vaqtli bilan gaplashganimizda ularda manzaraga, tabiatga oidroq nimada? Boshqacharoq. Ularni ruhiyatidan kelib chiqyapti menimcha, ichki his-tuyg'ular. Sizda o'sha asosan qishloqdagi muhit, qishloqdagi voqealar nima sababdan masalan ko'p shunga murojaat qilyapsiz? Yana fantaziyani, tasavvurni kengaytirib boshqacharoq yo'nalishda ishlagingiz kelmaydimi? Keyinchalik ishlagim keladi, menga ko'proq qishloqda emas yoqadi. Qishloqli bo'lganim uchun. Keyin bizda xuddi shunaqa narsa borki, bir guruhda 10-15 tacha bola bo'ladi. Lekin hamma o'sha guruhdagi hamma bolalar bir xil ishlab qolsa ham guruhda o'sish bo'lmaydi. O'shaning uchun har kimga o'zini yo'nalishi, o'zini hali biz aytgan tilimizda o'zini bir uslubini topib olgandan keyin shu uslub bo'yicha ishlashga harakat qiladi. Biz ularni bir yo'nalishga yo'naltirmaymiz-da, o'zligidagi bor narsani faqat biz chiqarib beramiz. Tushunali. Qarang, Rustam aka, bitta savolda, masalan, biz ijodkorlar, teatr aktyorlari, san'atkorlar bir ijodiy tuhfani taqdim etganda tomoshabin qarsak cholsa biz xursand bo'lamizki, shu qilgan ishimizdan charchoqlarimiz esdan chiqib ketadi. Rassomlarda bu qanaqa bo'ladi? Rassomlarda ko'rgan ishlagan ishlarini ko'rgazmalarga qo'ygandagina, bularni xalq baho bergandagina, ustozi baho bergandagina. Mana hozir aytayotganimiz san'at haftaligida ham biz shu bolalarimizdan ancha ishlab qo'yishgan, shu ishlardan agar komissiya a'zolari qanaqadir bir rag'batlantirib diplomni yoki bir medalni bersa, bolalarni ruhlantirib, bolalar keyinchalik bu o'sishda davom etishadi-da. Tushunadi. Bu bular uchun katta baho-da hozir. To'ppa to'g'ri. Keyin nasib etsa o'sha biz eshitamizku, chet ellarda bir qanaqadir asarlarni qanchadir milliard dollarga sotishdi deydi. Shunaqa joylarda ham menimcha bir yaxshi motivatsiya bo'ladi, to'g'rimi? Hozir men sizga bir misol keltiraman. Bizani shu maktab o'qish davomimizda bo'lgan bitirgan o'qituvchilarimiz, o'quvchilarimiz, bizdan ustozlarimiz ko'pi chet elda o'zini ishlarini namoyon qilib, o'sha yerda yashab ishlashyapti. Chet ellarni lol qoldirishyapti. Qoldirishyapti. Ular o'shanchidan ham bizlarga hozir mana bu san'at haftaligida ham hozir bizga Koreya, Eron ko'p joylardan kelishdi. Hozir bizani san'at asarlariga qiziqqan qoldi. Demak, hamkorlik bo'ladi o'z-o'zidan. Hozir Badiiy akademiya bizani tasarrufidagi bizning maktablar Badiiy akademiya bunga juda ham yo'l ochib berishyapti. Chet ellar bilan birga hamkorlik qilish. Nizojon qarang, men ham sizga o'xshab bir qishloqdan kelgan insonman, Toshkentga ijod orqali mana shu yerda teatr yo'nalishida, san'at yo'nalishida faoliyat yuritaman deb maqsad bilan kelganman. Men kelishimga ham o'ziga xos sababchi bo'lgan insonlar bo'lgan. Sizda kim sababchi bo'lgan? Qiziqishingiz qanaqa bo'lgan? Qanaqa qilib kelib qoldingiz Toshkentga, mana shu maxsus maktab internatiga? Menga qiziqishga tog'am sababchi bo'lganlar. Tog'amlar ham rassom. Ishlarini ko'rardim qishloqda. Keyin o'qishga sabab bo'lgan chizishga. Yaxshi. Birinchi ustozingiz demak tog'ingiz ekan-da? Juda yaxshi. To'g'alar ham dars beradilar o'zimizda. Sizlar dars beradi. Yaxshi. Omad tilaymiz Bizot. Endi sal oldiroqqa chiqamiz. Dilnoza, siz gapga tushmadim-a? Ha, mayli. Hamma gapi bugun sizga berdik deydi. Juda yaxshi. Kelinglar mehmonlar. Biz hozir Dilnoza bilan yonma-yon turib olishimiz kerak. Xo'p. Demak, yoshlarimiz qaraymiz, bu tarafga qaraymiz. Tele tomoshabinlarga qaraymiz. Sizlarga omad tilaymiz. Kelajakdagi maqsadlar qanaqa? Chet elga chiqib, yurtimizni, san'atimizni targ'ib etishmi qanaqa? Ozgina shu haqida to'xtalib o'tinglar. Maqsad bora? Ha. Ayting. Yanada institutlarimizni ham bitirib, o'zimizga uberim bo'lib chiqamiz, ishonib. Chiqamiz. Yaxshi. Albatta. Mezojon, marhamat, siz ham. Kelajakdagi orzularim chet eldagi muzeylarda mana ishlarni turishini, keyin katta-katta rassomlar bilan ishlashimni xohlayman. Yaxshi. Rahmat. Rustam aka, qisqacha bugun uchun tilaklar. Tomoshabinlarga. Bizga ham avvalambor sizlarga kattakon rahmat. Shunaqa ko'rsatuvlar orqali bizani ham maktabimizni yoki shunaqa yosh ijodkorlarga bir anaqa imkoniyatlar berayotganingizga sizlarga ham rivojlanishlarini anaqa qilgan qoldi. Bizga ham mana oxirgi 19-yilda bizani maktabimiz 90 yilligi bo'lganligi munosabati bilan sizlarga ham men bir kichkinagina sovg'amizni maktabimiz to'g'risidagi bo'lgan anaqani taqdim etmoqchiman. Demak, bizning maktabimizdan hamma hisobotlar hammasi shu yerda. Demak, bemalol bilsangiz bo'ladi. Maktab haqidagi ma'lumotlar, tarixi, kimlar dars bergan,
katta katta alamalar kimler çıkan, hammaligi shulardan ma'lumot bor. Juda yaxshi. Demak bizi kutubxonamiz bor, Oydin hayot live dasturi maxsus kitob javonlaridan o'rin oladi. Sog'a uchun sizlarga katta rahmat deymiz. Kattakon rahmat. Tashakkur. Sog' bo'linglar. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, kattakon. Xo'p, tugatamiz Nozaxon, marhamat. Bugun bizdan qolganingiz uchun biz bilan qolganingiz uchun katta rahmat deymiz. Kayfiyatingizni a'lo darajada ko'tardik degan umiddamiz. Bizni dasturimizdagi kerakli foydali ma'lumotlardan hayotingizda ham foydalanasiz degan umiddamiz. Albatta. Qadrli muxlislar, san'atga ixlosmand bo'ling. San'atni ko'ngliga, qalbiga jo qilgan insondan hech qachon yomonlik chiqmaydi. Oydin hayot live dasturida qoling, bizni doim kuzatib boring. Hozir O'zbekiston telekanalidan uzoqlashmang. Hayotingiz oydin bo'lsin. Omon bo'ling azizlar. Rahmat. Rahmat.